1 2 3 4 5 xil urug'. Hammasi R1. 2026 yil videomiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkan shaharchasi Boyqo'l mahallasida olyapmiz. Xo'p, Agrover klaster kompaniyasi kartoshkachilik klaster kompaniyasi. Xo'p, bizga 5 xil R1 urug'larni bergan, mana shu yerga ekib sinash uchun bergan. Ozgina kech qoldi urug'lar, necha o'ndirdikda. Hop, biz aytgan muddatdan 1 oy kech qoldi. Hech bo'lmasa martda boshida ekishimiz kerak edi bu narsalarni, bu urug'larni beshalasini. Kech bo'lsa ham ekib o'zimiz dalada sizlarga sinab ko'rsatib bermoqchimiz. Xudo xolasa, birinchisi Kolomba, erta pishar nav, 65-70 kunda pishadi bu. Hop, keyingisi Vague. Vague bu ham erta pishar, 65-70 kun bergan bunga ham. Ikkalasi ham shirin, juda ham shirin kartoshka. Buni ko'pchilik hop, Kolombani ekib ko'rgan, Vague endi yangi sort, yangi halicha ko'p tarqalmagan. Bu ham chilgi sort. Hop, undan keyingisi Arizona. Buni ko'pchilik ekkan, buni hosili zo'r, haqiqiy udar, yaxshi hosil beradi. Bu ham R1. Toshkent Bo'stonliqda yerlarida bir marta Agroverdi yerlarida bir marta ekilib bizga sinagani berilyapti vodiyga. Keyingisi Prime. Prime degan bu ham yangi sort. Bu ham ichi sariq juda shirin kartoshka ekan. Xudo xolasa bularni ekib mana shu yerda beshalasini ham ko'rsatamiz. Hop, bunisi mana Fontane. Bu juda ham keng tarqalgan kartoshka. Juda mazali, ichi sapsariq. Hammasining ichida eng shirini desa ham bo'laversa kerak buni. Fontaneda. Buni bitta yaxshi tomoni saqlashga zo'r. Faqat bitta minus tomoni bizni vodiylarda bu yog'i Namanganning Nanay tomoni. Bu tomonimiz Farg'onani Vodil, mana Shohmordon, mana shu nima deydi? So'q yerlarida zo'r bo'ladi. Quvosoy va salqin yerlarda. Sababi 110 kunda pishadi. Xo'p, 110 kunda pishadi Fontane F1 navimiz. Xo'p, Prime necha kunda pishishini bilmayman. Xudo xolasa bu yil mana ekib bilib olamiz, xudo xolasa. So'ramabman ham to'g'risi qiziqib kompaniya delardan. Bu Arizona. Arizona ham sredniy rani deyiladi, o'rta erta pishar. Vague bilan Kolombadan keyin pishadi. Kuzatib boringlar, xudo xolasa biz videolarni qo'yib boramiz. Shu qilayotgan ishlarimizdan xudo xolasa videolar qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar.